assalomu alaykum hammanglarga bugun sizlar bilan kam qonlikda darmon bo'ladigan darmon dori tayyorlaymiz bunga bizaga yong'oq magiz asal kerak bo'ladi bu yong'oq magiz asalni yoniga bodom ham qo'shishinglar mumkin mana biza oddiy magiz xohlagan turdagi magizdan ishlatishinglar mumkin maydami kattami kichkinami navini farqi yo'q keyin yong'oq yong'oqni ham mayda kichkina farqi yo'q keyin toza asal bunga bodam ham qo'shishinglar mumkin toza asal ham ikki uch qoshiqlar ketadi masallig'iglarni ko'p kamligiga qarab man mana bunaqa mikser qilib beradigan apparatda qilyapman agar sizlarda misarovka bo'lsa misarovkada qilganinglar yaxshiroq manda misarovkaga unchalik hojatim bo'lmaganligi uchun olmaganman sizlar misarovka bo'lsa shu misarovkada qilinglar bunaqa apparati borlar shunaqa yong'oq magizni aralash solib aylantirasizlar ko'p aylantirib yubormanglar dam oldirib dam oldirib aylantiringlar bunaqa miksiт qiladigan apparatilarni buzib qo'ymanglar motor kuyib qolmasin chunki magiz yopishqoq bo'ladi mana dam oldirib dam oldirib besh minut besh minut orada o'chirib keyin aylantiryomman toki bir xil massa bo'lguncha mana deyarli bir xil massa bo'lib yopishqoq holga keldi yopishadigan bo'ldi misorovkada qilsanglar sizlarda bir martada уже yopishqan holga keladi электricчhеский мiсоровкada qilganinglarda ham ozgina ozginadan yong'oq bilan magizni aralash qilib solinglar eлекtтrический мисоровka ham yong'oq magizni o'zini chiqarishda qiynaladi yopishib qoladi mana aralashtirgan aralashmaga ikki uch qoshiq asal soli yubordim mani masallig'imga ikki uch qoshiq asal yetdi agar sizlarda masalliq ko'p bo'lsa undan sal ko'proq solasizlar to yopishqo holatga kelguncha buni bolalarga foydali tomoni shuki yong'oq magizni o'zini qo'yib qo'ysangiz unchalik yeyishmaydi lekin buni tayyorlab qo'ysangiz qiziqib ham bolalar ertalab ikkita uchtadan maktablarga yib ketishsa ancha qonini ko'paytiradi quvvat bo'ladi bolalarga kattalarni o'zi ham bemalol yeb yurishsa bo'ladi bu Bo kattalarga ham bolalarga ham birdek foydali narsa tabiiy darmon dori bu mana qurtdek qurtdek qilib shunaqa dumaloqlab idishga solib qo'yasizlar keyin buni холодильникka qo'yib qo'ysanglar bir haftagacha bemalol turadi Mana og'zini yopib xoлодильникka qo'yib qo'yib saqlashinglar mumkin mana darmondorimiz tayyor bo'ldi yoqimli ishtaha hammenlarga rahmat